Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar, siz salomatmisizlar? Avvalambor kirib kelayotgan hayit ayyomlaring bilan hammaga muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin. Bugun sizlarga bir ajoyib bir yangilikni aytmoqchimiz. Yangiligimiz shundan iboratki, mana Ohangaron shahrimizda ajoyib bir magazin ochilibdi. Yosh bolalarni yaxshi ko'radiganlar, yosh bolalarni xursand qilishni yaxshi ko'radiganlar, onalar uchun, tog'alar uchun, ammalar uchun magazin ochilgan. Bu magazin tashqi tomoni. Xo'p, endi bu yerda joylashgan joyini sizlarga aytamiz. Mana o'ng yonimizda Anhor magazini, chap yonimizda esa mana Korzinka market ochilgan. Olmaliq shahardagi keladiganlar uchun, ohangaronliklar uchun va Angrendan o'tadiganlar uchun bemalol bu yerga kirib, to'xtab, bu magazinning ichini ko'rib, tomosha qilib ketsa bo'ladi. Hozir ichki tomonga kirib boramiz. Do'stlar, bu magazindan Uzun Market, Alif, Open orqali bemalol limitlaringiz bo'lsa, xarid qilsanglar bo'ladi. Mashinalar, kolyaskalar. Assalomu alaykum. Magazinning ichidagi o'yinchoqlarni, mashinalarni sizlarga bitta-bitta ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yog'i mana o'yinchoqlar, qanaqa o'yinchoqlar kerak bo'lsa, yosh bolalarimizga mana. Yana biz bosib ketmay, bemalol bitta zal ichiga joylab chiqsa bo'ladigan, yosh bolalar o'ynaydigan maydonchasi ham bor ekan. Mana bu yonimizda chaqaloqlar uchun kravatlar. Bu yonimizda mana tokli elektr belanchaklar ham bor ekan. Xullas, ajoyib. Bu yerga kirib kelgan odam, yosh bolasidan kelgan odam nimadir olib chiqib ketmasdan bo'lmas ekan xullas. Do'stlar, kimga bu magazin haqida ma'lumot kerak bo'lsa, bu yerdagi mahsulotlarni, o'yinchoqlarni narx-navosi kerak bo'ladigan bo'lsa, pastga telefon nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Assalomu alaykum.